Bunga nima deysiz? Zor TV Sevgi istirobi seriali yana namoyish etilishini e'lon qildi. O'z vaqtida ko'plab muxlislarga ega bo'lgan Sevgi istirobi seriali mentalitetimizga yot g'oyalar tufayli tanqidlarga uchragandi. Keyin esa Zor TV telekanalidan olib tashlandi ham. Lekin telekanalning Instagramdagi sahifasi yozilishicha, ushbu turk seriali tez kunda yana namoyish etiladi. Ya'ni telekanal qolgan qismlarni ikkinchi mavsum sifatida tomoshabinlar hukmiga havola etadi.